Toydim bozoringdan, ko'rgani yo'q ko'zim, qora ko'zlaringdan topolmadim o'zim. Go'zal sen o'zing ayt, men aybim nima? Dema ortingga qayt, ketaman jimgina. Sen ko'zlaringni och, endi yo'limdan qoch. Qaysi yuz bilan mendan so'rayapsan ishonch? Qani farosating, ko'rdim xiyonating. Yuragimni ko'rchandiq, sen asorating. Nega ko'zingdan nam, yig'lamagan erkam? Senga bergan yuragimni men olib ketaman. Ko'zlaring nega yosh, qolmadimi bardosh? So'nib borar bu qalbimni yoritgan quyosh. Nega ko'zingdan nam, yig'lamagan erkam? Senga bergan yuragimni men olib ketaman. Ko'zlaring nega yosh, qolmadimi bardosh? So'nib borar bu qalbimni yoritgan quyosh. Tosma, tosma, qoch. Endi ko'zlarimga ko'rinma. Yuragimda qolmagan ishonch. Aldaymanda burunma. Yo'llarimni tosma, tosma, qoch. Endi ko'zlarimga ko'rinma. Yuragimda qolmagan ishonch. Aldaymanda burunma. Xonam sira sochilib yotadi suratlaring. Mobilimdan uchmaydi so'nggi yozgan xatlaring. Charchadim sendan rosti o'tmishda axtarib. Seni sevgan edim o'shanda men g'arib. Vaqt ortga qaytmaydi o'z nomi bilan o'tmish. Avvalgiday bo'lmaydi qolibidan ko'chdi g'ish. Islab sevishganlar emas endi shunchaki tanish. Eshitishimcha endi u o'zga seni sevarmish. Hech bo'lmasa shu bugun jim bo'l indama. Men esa ketaman doimgiday jimgina. Ko'rdim yangi yoringda zamonaviy mashina. Mendachi faqat o'tmishdagi shirin xotira. Yuragimga og'ir botar alamning tamg'asi. Istamasam-da bugun tugaydi hammasi. Nega deysanmi oshkor bo'ldi barchasi. Hamma gaplarimni aytib o'tdim. Yo'llarimni tosma, tosma, qoch. Endi ko'zlarimga ko'rinma. Yuragimda qolmagan ishonch. Aldayman deb urunma. Yo'llarimni tosma, tosma, qoch. Endi ko'zlarimga ko'rinma. Yuragimda qolmagan ishonch. Aldayman deb urunma. Yo'llarimni tosma, tosma, qoch.